Шеф точка da, шеф. Oh, Davlatni bir kishi yondiradi. Davlat. Obbo, kim bo'ldi bu, e? Bizni o'yindan chalg'itadi. Krivo! Shuncha taqillatdim, bir chiqib qaramaysan, hamsiya xalq nima deydi? Ye, hamsi xalqingni yig'ishtir, bu yerga 5 ga 5 состав bo'libdi. Ye. Vo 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 vo, контрmi qani? Manga ham joy bor. Ye, qanaqa контр? Zoom o'ynayapman. Ha, ertalabdan kelibsan? Nimadir gaping bormi deyman san. Yurda, ko'chaga gaplashaylik-da, zo'r havo bo'lyapti. Yo, bizga ko'cha sovuqlik qiladi. Bizni quloqdan o'tadigan kapillar, qon tomirlar shamollagan ekan. Mumkin emas bizga. Gapiring u gapingni. Ye, yer qimilyapti. Yer qimilsa ko'chaga chiqish kerak, yurdi. E, vahima qilmay, hozir o'tib ketadi. E. Bu o'yinning oxiri bormi? 4 soatdan beri yotibman mana bu yerga. San bir ko'chaga chiqib ovqatlanib ham kelgin. Ha, ovqatlanaman, shu san ketishingni kutib o'tiribman. San ham shu 4 soatdan beri ketmayapsan, bilmadim, bir darding bormi deyman desam balam. Ketdim mana. Ha, bir chiq, bir kuzatgani chiqqani mana bu yerga. Ha, yur, mayli. Hozir tugatib olay, chiqaman hozir. Ye, bu moshin kimdandi? Ye, ko'rmayapsanmi? Yo, mayo, mazgi, o'zi biluvdim bir nima darding borligini. Hamsa aytganman necha marta shu moshinni qo'ymasin mana shu yerga deb. Ye. Mayli aka, sog' bo'ling, men ketdim. Mayli, sog' bo'lgin. Bo'ldi, bo'ldi. Ha. Aha. Bo'pti, hozir gaplashamiz, ko'raman o'zim. Ye, ha, u ket. Ha, aka, nima gap, tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik, bizni mashinga o'tirib olibsiz-da faqat. Ye, adashib ketdimmi? Чисто bizni mashinga o'xshagan. Aka, uzr, uzr. Ha, ничего, ничего, bo'p turadi. Yeah, I'm checking with the black for your west sound. Aha, but up sim up, checking we up back with the lack we. 'Cause I'm a boo together we are from the black. Ooh, check it. Say hola, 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 si casa. Yeah, ooh, what up, see. انا الغلطان ماشي انتي انا اللي عشقتك ما Xo'sh. Yo, ma, yo. Ha, nima bo'ldi? Biyimni texnik ko'rikka borib kelish esimdan chiqibdi-ki. E, biyingni shomga chiqaraydi hozir.